Вот, bismillah, alhamdulillah. Mana ayolimiz keldilar, jamoa bo'lib kelganlar. Bu yoqda yarmi bor hali yana. Ana qizchalar bor ekan. Hozir to'rtinchisini ko'ramiz kimliligini. Главный si bizaga sog'lom bo'lishi kerak, to'g'rimi? Коробка ni ochamiz. Hamma buvisi bilan oyisi birgalashib ochadi. Ichidan agar qizil butilkacha chiqsa, девочка bo'ladi, ko'k butilka chiqsa, o'g'il bo'ladi. Qani, ochamiz коробка ni, ochinglar. Коробка ni ichida коробка cha bor, uni ham ochasizlar. Qo'li 100%, bilasizlar. Ha, oyisi hayajonlanib hayajonlanib ketadi. Allohga bersa shukur, rahmat. Alloh bersin. Ko'rdinglarmi? Ana, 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 ana. Alloh bersa shukur. Eson omon bag'rlariga bosib olsinlar, sog' bo'lsinlar. Sog' bo'lsin. Aha, kasal bo'lmanglar. Butilkani olib ketasiz, xo'jayiningizga berasiz, kelmagan shaxsga. Ho'p, yaxshi. Ishda bo'lib qoldilar-da ular. Ha, mayli, mayli, ho'p, ho'p. O'g'il bola ekan.